Строить qilish kerak. Новостройка дом qurish kerak. Bo'ldi, quramiz. Biz usta bo'lgan любой narsani quramiz. Burj Xalifani oldiga aptekani biz qurgan. Manga qara, o'zi дом qurishga puling bormi? Ha, odamlar pulni yig'amiz, o'zini puliga qurib beramizda. Ko'pchilik shunaqa qilyapti-ku o'zi. Ya, to'g'ri lekin. Manga qara. Дом qura olamizmi o'zi? Ha, molxona qurganmiz-ku. Дом ham molxonada qurilyapti-ku. Raqsi, raqsi. Sen nima qilyapsan, gandуras? Ha, kovlayapman. A, tuprog'ing manga tushyapti-ku. Ha, nima qilay unda man hozir? Bu yoqdan kovla. Ha, bu yoqdan kovlash kerak. Ha, bor. Ha? Endi saniki maniki tushyapti-ku. Ye, haqiqatdan ey. 50-50 kalla ishlamayapti. Давай, давай. Qachon bitadi? Ha, mana katlavanchilar bo'lyapti hozir. Ha, uylarning oti nima?